Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Ikki etajli hovli joylarimiz sotib bo'ldi. Ko'rib turganingiz 4 xonadon bor bu yerda. Shu yerdagi ikki sotiladi yana. 240 kvadratdan bo'ladi. LDL siyashga bo'lgan. Lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsak, biza Turkmanlikdamiz, Turkmanlar mahallasi bo'ladi. Yo'limiz ham yaqin. E'tibor beringlar, yana yo'l ko'rinib turibdi полный. Yana yo'l, mashina yo'limiz ko'rinib turibdi. Musiqa maktabimiz bor. Musiqa maktabning yonida bo'ladi. Esa birgalikda ko'rib chiqamiz, birsini ko'rsatamiz, ikkisi ham bir xil. Oldin ham bog'lar tushgani. Darvozalar qo'yilib turibdi. Bu yerda yana alifallar bilan zatilgan. Suvodan chiqib turibdi. Bismillahirrohmanirrohim. Oldinda гигиенка ayna ташкентский tuzatganlar. Bu yerda yana yozgi tualetimiz. Полный, yurtdoshlar, bu yerda kanalizatsiya, suv to'sishga hamma narsa полный taqilib turibdi. Ikki etajli, yana e'tibor beringlar. 240 kvadrat, LD 10 metr ekan. Mana yana 24 metr. 240 kvadratda dokument 100% tayyor. Bu yerda yana gul otizlarimiz bor. Yo'la yaqin yerda, musiqa maktabning yonida bo'ladi. Musiqa maktabning oldida. Alifonlar bilan zatilgan yana shiferntelari. Esa birinchi yerdan tushuntirib boraman. Стяжка lar bo'lib turibdi yana, e'tibor beringlar. Bu yerda yana zinalarimiz zatilgan, suvoqdan chiqib turibdi. Bu yerda yana водопровод, kanalizatsiya tochkalar taxlanib turibdi. Bu yerda montajlarimiz, gaz, полный свет hammasi tayyor ekan. Bu yerdan kirganimizdan ulug' bir zal yana, e'tibor beringlar, keng. Bir bilan ikkini o'rtasi yana plita bilan beklangan ekan. Uyimizni kengligi ham, balandligi ham, общем, gap yo'q. Yurtdoshlar, bemalol kelib ko'raverasizlar. Sovuqlarga ham e'tibor beramiz, tap-tekis yana. Yon tarafimizda bir ulug' zal joyimiz tushgan. Zal joyimiz ham yana keng, baland uyimiz. Adashmasam, 7 metrlar bor dedi benim uzunligi, undan ham uzunroq bo'lishi mumkin. Bu yerda bir koridor. Bu yerda yana ikkinchi etajga chiqadigan yer bo'ladi. Zinasi, лестница. Bu yon tarafimizda санузел imiz. Yurtdoshlar, uzr so'raymiz. Endi bu yerda свет yo'qligi sababli qorong'i bo'lishi mumkin. Kanalizatsiya to'sishlarimiz, suv to'sishlarimiz полный gap turibdi ekan. Pishgan karushdan ko'tarilgan. Bemalol kelib ko'raverasizlar, yurtdoshlar. Bu yerda кухня miz. Bu yerda ham shunday kanalizatsiya, montaj ishlarimiz bo'lgan, suv to'sishga hammasi bor aynan. Bu yon tarafimizda bir xonasi. Montajlar bo'lgan aynan, ko'rib turganingizdek. Xonalarimiz keng-keng tushgan. Yurtdoshlar, tushuntiradigan bo'lsak, ikkinchi etajdan shu yana shu kirgan yerimizdagining kenglikda bir ulug' zal bor ekan. Bu xonalarning ustida men ham bir xona, tepada 3 xonasi bor ekan. Shunday xonalar tushgan, 3 dona. Общий shunda pastda 2 xona, bir ulug' zal, bir спальный, bir ulug' zal yana bu yerda kirgan yerda. Tepada 3 xonasi tushgan ekan, bir ulug' zali bor ekan. Yurtdoshlar, narxini keladigan bo'lsak, 550 million so'm deb turibdilar. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizdagi berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.